Hop, 750 пробег ingizni, aka, 1 million 200 dan hisobladim. 585 ingizni 940 dan olib qola olaman. Общий bitta hisoblaylik, aka. Buni mana hisobladim уже, aka, 11 million 900 chiqdi 700. Ikkalasini qo'shib. Bir hisoblab bo'ldim. 11 million 900 chiqdi mana bu. 408 940 dan 585 yuz, aka. Hop, 4 million 512 ming chiqyapti. Mana buningizga qo'shib berdim, aka. Qarang, 4 million 500 плюс 11 million 900 bo'lsa, 16 million 400 bo'lyapti, плюс 100 ming so'm, aka. Mana sizga 1 million deb ketib qoldi. 16 million 500 ikkalasi. Buni 1 million 200 dan hisobladim, buni 940 dan hisobladim. Baraka, aka. Rahmat. Bo'ldi, aka. Farqini qarang ikkita zirang. Shunaqa, shunaqa. Mana buningiz Gratzelda. Bu bitta donasi mana bundan og'ir chiqyapti. Qarang, 408 chiqdi. Buni bittasi 5 gramm chiqyapti. Ziranglarning разница sini qarang. 16 million 500 bo'ldi. Bo'ldi. Mana, aka, 16 million 400 bo'ldi. И man sizga yana 100 ming so'm berishim kerak bo'ladi. Mana 16 million 500 kelishilganda, aka. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling, aka. O'zingizga olib keling. Charchamang, aka, shu xizmat o'zi shu yerdamiz. Agar sizlarda ham shunaqa tilliklar bo'ladigan bo'lsa, qimmatroq narxlarda sotmoqchi bo'lsanglar, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.